Xalq o'z qahramonlari haqida afsonalar to'qishni yaxshi ko'radi va ularning nomini shu orqali tillardan tillarga, dillardan dillarga o'tkazib, abadiylikka muhrlaydi. Ana shunday el ko'nglidan joy olib, nomi turli rivoyatlarga qorishib ketgan malikalardan biri Bibixonim nomi bilan mashhur bo'lgan Saroymulk xonim sanaladi. Saroymulk xonim Chig'atoy ulusiga mansub bo'lgan Mo'g'ul xonlaridan Qozonxonning qizi bo'lib, 1341-yilda tug'ilgan. Otasi Qozonxon taxtdan ag'darilib qatl etilganda u hali 5 yoshda edi. Shu paytgacha ko'plar Saroymulk xonim, Bibixonim deb atashadi. Mana shu Xurshid Davron va u kishi to'plagan ma'lumotlar asosida va albatta tarixiy ma'lumotlar asosida mana shu Qilavayxa va boshqa o'sha Bibixonim bilan uchrashgan kishilarning ma'lumotlari asosida u kishini yoshlik davrida ham ma'lumotlar berib o'tgan. Qanaqa tarbiya olgan. Demak bilamizki, Qozonxon agar mamlakat hukmdori bo'ladigan bo'lsa, uning farzandiga birinchi navbatda tarbiyasiga e'tibor beriladi. Ya'ni uni birinchi navbatda albatta ilm olishiga, yaxshi tarbiya topishiga, oqila, qiz bo'lishiga va shu bilan birga o'sha paytlarda albatta bunday xonimlarga harbiy bilimlar ham berilgan. Ya'ni u chavandozlikni ham yaxshi bo'lgan. Yaxshi chavandoz bo'lgan. Kamon otishda, qilich ishlashda, nayza ishlatishda va jang san'atini ham yaxshi egallagan. Chunki uni ham qo'shini bo'lgan. Bu paytda tug'ilgan zoti ism qo'yilmagan. U 5-6 yoshgacha yuravergan. Bu qizni yoshlikda juda tarbiyali, mehribon bo'lgani uchun Mehribona degan ism bergan bo'lishligi mumkin. Keyin mana shu Zanjirsaroy endi qarorgoh, katta bir saroy uydir. Juda katta ulug'vor joy bo'lgan, u shohona saroy bo'lgan. Shu jihatdan o'sha yerda yashagan uchun Saroymulk xonim degan keyingi albatta bizning tariximizda yoshligidan nom qoladi. Mana Alisher Navoiyni ham Amir Navoiy deyishgan keyinchalik. Alisher deyishmagan. Va menimcha shu Bibixonimga Mehribonaning o'rniga Saroymulk xonim deb, ya'ni uning izzatini joyiga qo'yib gapirgan bo'lishlari mumkin. 14 yoshida Amir Husayn uni o'z nigohiga olgan. Amir Temur Amir Husayn ustidan g'alabaga erishib, taxtni egallagach, Saroymulk xonimni nigohiga kiritib, Ko'ragon unvoniga ega bo'ladi. Kuyovlik rasm-rusumlarga ko'ra, bu rasman xon bo'lmasa ham hokimiyatni boshqarish huquqini berardi. Bibixonim nihoyatda zukko ayol bo'lgan. Nihoyatda aqlli ayol bo'lgan, tadbirkor ayol bo'lganligi uchun ham el orasida ham hali hanuzgacha Bibixonim nomi bemalol takrorlanib keladi va Bibixonim haqida biz uncha-muncha narsalarni hamon eshitishimiz mumkin. Chunki juda ko'p malikalar o'tgan. Masalan, Amir Temur hazratlarining ham nihoyatda malikalari ham va kanizaklari ham ko'p bo'lishgan. Umuman hukmdorlar albatta bilasiz, saltanatda o'sha kanizaklar tutishi bu qadimdan ma'lum va ana o'sha ahli roso malikalarga bosh qilib Bibixonimni berganlar. Ya'ni o'sha Mahdi Ulyo degan maqomga ega bo'lgan malikadir Bibixonim. Bibixonim Klavixoning xotiralarida shunday tasvirlangan. U oltin gulli qip-qizil libosda bo'lib, libos yengsiz, yoqasi chuqur o'yilmagan. Faqat boshi chiqib turishiga loyiq va qo'llarni tiqish uchun mo'ljallangan o'ymasi bor. Etak tomonlari juda keng edi. Beliga ham hech qanday kesik-pesik qilinmagan. Erkin yursin uchun etakni 15 tacha ayol ko'tarib kelardi. Yuziga shuncha ko'p o'pa surilgandiki, u oppoq qog'ozga o'xshardi. Bilsam, bu qadar ko'p o'pa uni quyoshdan saqlash uchun ekan. Qishda ham, yozda ham uzoq yo'lga chiqqan hamma oqsuyak xonimlar yuzlarini kundan shunday himoya qilisharkan. Malikaning yuzi yengil oq to'r bilan to'silgan. Boshida qizil matodan qilingan qalpoq bo'lib, u turnirda bellashadigan ritsarlarning dubulg'asiga o'xshar edi. To'r sal-sal yelkalariga tushib turardi. Ammo bu dubulg'a juda uzun, uning ko'pdan ko'p yirik, yiltir-yiltir qilgan dumaloq marvaritlari yoqut,
feruza va boshqa turli tuman juda chiroyli ishlov berilgan toshlari bor edi. Yelkasiga tushib turgan to'r ham oltin gulli edi. Ustidan juda chiroyli, ko'p qimmatbaho toshlar bilan bezalgan oltin toj bor edi. Uning eng tepasida 3 ta yoqutdan 2 barmoqcha keladigan yorqin va favqulodda go'zal, kuchli yiltiraydigan qurilma bor edi. Qurilmaning uchini bir tirsak balandligida katta jig'a bezab turar, uning ayrim parqulari pastga, boshqalari yuziga va ko'zlarigacha egilib turardi. Bu parqular oltin tizimcha bilan bog'langan, tizimchaning oxirgi uchi toshchali va marvaritli qush qanotlaridan qilingan oq qilqalamga o'xshardi. Xonim odimlab kelayotganda bu jig'a har tarafga xilpirardi. Qop-qora sochlari yelkalariga tushib yoyilib turardi. Boshidagi dubulg'ani bir necha oqsuyak xonim ushlab olguday hushyor bo'lib izdan kelardi. Hammasi bo'lib 300 dan ortiq aslzoda ayol malikaning ortidan kelardi. 35 yil Amir xizmat qildi. Ibrohim Sulton, Halil Sulton, Shohrux Mirzo, Muhammad Sulton va dunyoga mirzolarni tarbiyalab bergan bu katta sima. Shuning uchun ham Bibi xonim degan unvonga sazovor bo'ldi. Ya'ni shu nom bilan nima qildi? Sharaflandi va tarixga kirdi. Mana xalqimiz ham shuncha asrdan beri uni sharaflab Bibi xonim deb hurmat bilan, nomini izzat bilan tilga olib keladi. Nizom Nishomiy, Ali Yazdiy, Abdurazzoq Samarqandiy, Fasih Havofiy, Klavixa, Ibn Arabsho va keyingi tarixchilar Buruvay Ahmedov, Xurshid Davron va boshqa tarixchilar Bibi xonim haqida juda ko'p asarlar yozganlar, fikrlar bildirganlar. Tarixchilarning yozmalaridan ma'lumki, Amir Temur Eronga yurish boshlaganda Isfahon qamali cho'zilib ketib, Saroy mulk xonimga maktub jo'natadi. Maktubda qo'shinning zaxirasi tugadi, xazinadan zar yuboring deyilgan edi. Bibi xonim unga biroz o'ylanib shunday javob yozadi: Aqchangiz tugagan bo'lsa, siyosatingiz ham tugadimi? Amir Temur maktubni olgach, Saroy mulk xonimning kinoyali zamzamasini o'ylab nihoyat bir qarorga keladi. Shunda Amir Temur qarab debdilarda butun suyaklarni yig'ib, unga va pul shakliga keltirib, turli katta, kichik pul shakliga keltirib, muhr qo'yib tarqatib bergan ekan. Natijada qo'shni shahar va qishloqlarda suyak pulga qo'shin uchun oziq-ovqat sotib olinadi. Tez kunda Isfahon shahari taslim bo'lgach, suyak pullar zar bilan almashtiriladi. Yana bir afsonada aytilishicha, 1399-yilda Hind safaridan zafar bilan qaytgan Sohibqiron Temur juda katta masjid va madrasa qurdirish rejasini o'rtaga qo'yadi. Mavaron-Nahrning eng mohir muhandislari, tajribali ustalari, Ozarbayjon, Fors, Hindiston va boshqa mamlakatlarning toshtaroshlari hammasi bo'lib 200 kishi birgalikda qurilish asoslarini qo'yadilar. Tog'larda 500 kishi toshlarni yo'nib, tayyorlab shaharga yuborib turadi. Aravalarga qo'shilgan ho'kizlar, 95 ta Hindistondan keltirilgan fil ishga qo'yilgandi. Temur bir necha oygina qurilishni o'zi, shahzodalar, amirlar bilan birga kuzatib turdi. Ammo tezda yana uzoq muddatli yangi safarlarga otlandi. Qurilishga rahbarlikni Bibi xonimga topshirdi. Ish qizib ketdi. Minoralar ko'klarga cho'zildi. Keng maydonda oq marmar ravoqlar qatori tiklandi. Havorang minora ko'k toqi bilan bahslashayotgandek edi. Faqat ravoqning eng baland arkini tepadan birlashtirishi kerak edi. Ammo yosh me'mor ishni bitkaza qolmas, orqaga surar edi. Chunki u Bibi xonimni sevib qolgandi. Qurilishni tamomlasa, xonimni hech qachon ko'ra olmasligini bilardi. Temur esa Samarqandga yaqinlashar, Bibi xonim me'morga ishni tezroq bitkazing deb yolvorardi. Me'mor esa buning evaziga ko'z ko'rib, quloq eshitmagan hadya, bitta o'ptirishni talab qilardi. Bibi xonim yigitga o'sha har xil xumlarni bo'yab, ma'nosini o'zing top degan ma'noda o'sha 7 tami, 9 tami tuxumni bo'yab
berib yuborgan. Bu ham yordam bermagach, bo'sa berishga rozi bo'ladi. Ammo me'mor o'payotganda yuziga qo'lini qo'yishga ulguradi. Ammo bo'saning harorati shu qadar kuchli ediki, qo'l to'siqligiga qaramay baribir yuzida dog' qoldirdi. Temur oldin masjidni ko'rib, rosa zavqlangan edi. Keyin birdan xotinining yuzidagi dog'ni ko'rib qoladi. Masala ochilib qoladi. Temurning odamlari yo'ldan urgan odamni tutib kelishga borsalar, u qanot chiqarib allaqachon uchib ketgan ekan. Bunday gap so'zlarni bo'lishiga manfaatdor bo'lgan odamlargina bu gap so'zlarni chiqara oladi. Sababi Amir Temur hazratlaridek insonni bosh malikasini sevdim deb hech kim jur'at eta olmaydi. To'g'rimi? Va hech kim masalan xatam yoza olmaydi. Hatto uni o'ylab ko'rish uchun ham boshi ikkita bo'lishi kerak. Ana o'sha ma'noda men o'yladimki, demak, ular balki Bibi xonim Hazrati Oliyalarini nomlariga dog' tushirmoq uchun, yo bo'lmasam endi ular Amir Husaynni zavjalari bo'lgan-ku boshda. Shu o'shanga moyilroq, endi hayotda bilasiz, har xil narsa bo'ladi. Masalan, shu odamni qoralab berish uchun pul taklif qilgan bo'lishi mumkin, yo bo'lmasam bir yana nimalardir mansablar nima qilishi mumkin. Bibi xonimni ayirmoqchi bo'lgan odamlargina, Bibi xonimni Amir Temur hazratlaridan ayirmoqchi bo'lgan, yomon ko'rsatmoqchi bo'lgan insonlargina shunday qoralash mumkin. Amir Temur 7 yil yurish paytida bir shaharni ola olmayotgan paytda Bibi xonimni oldiga boribdi. Maslahat bersinlar, shaharni ola olmayapman. Nima deydilar xonim malika, nima deydilar? Kelib askar haligi xatni beribdi, mana shunaqa ahvol deganda xatni o'qib ko'rib aytdiki navkarga, siz shaharni bir aylanib keling dedi. Shundan keyin Bibi xonim xizmatchilarni chaqirib, borib falon yerdagi chakalakzorning bitta daraxtini qoldirmay qirqib tashlanglar deb buyuribdi. Choparni ham ularga qo'shib jo'natibdi. Xizmatchilar bora solib chakalakdagi daraxtlarni bitta qoldirmay qirqib tashlashibdi. Malikadan endi yerni tekislanglar degan buyruq keldi. Xizmatchilar to'nkalarni qo'porib, chakalak o'rnini tep-tekis shudgorga aylantirib qo'yibdi. 3-kuni Bibi xonimdan tekislangan yerga yosh nihollar ekish haqida farmoyish keldi. Nihollar o'tkazilayotganda Bibi xonimning o'zi ham kanizaklarni boshlab yetib ketdi va boshqalarga qo'shilib nihol ekibdi. Bu ishlar tugagach, Bibi xonim choparni chaqirib, yo'lga chiqadigan vaqting bo'ldi, otlan debdi. Chopar hayron bo'lib, sohibqironga javob yozmaysizmi deb so'rabdi. Shunda Bibi xonim, yo'q, yozmayman. Sen hukmdorga bu yerda ko'rganlaringni bir boshdan hikoya qilib bersang kifoya deb javob beribdi. Keyin qaytib ketdi hukmdor oldiga. Qani xat desa, hech narsa demadilar menga. Yo'q, xat bermadilar. Yo'q, xat bermadilar. Hay, unda nimani ko'rding desa, butun katta daraxtlar tagi bilan qo'parilib kesib tashlandi. Shuni ko'rdim desa, ha, bo'ldi. Baravar. Degan ekan, o'sha zahoti qarigan nimalarni, sakkadalarni darhol yoshlar bilan almashtirgan ekanlar. Shunda xat berishgan ekanlar. Tarixiy manbalarda Amir Temurning Iroq va Ozarbayjonga qilgan harbiy yurishida Bibi xonimning u bilan birga bo'lgani haqida ma'lumot beriladi. O'sha safar davomida Sultoniyada Temurning o'g'li Shohrux 2 farzand ko'rgani. Xotini Gavharshod begimdan Ulug'bek Mirzo Muhammad Tarag'ay, ismi bizga noma'lum bo'lgan xotinidan esa Ibrohim Sulton tug'ilgani ma'lum qilinib, Jahongir saroyida o'rnatilgan an'anaga muvofiq bu shahzodalar Saroy mulk xonim tarbiyasiga topshiriladi. Malika Amir Temurning Hindiston, Turk sultoni Yildirim Boyazid va Misr sultoni Nosiddin Faroj ustiga qilgan yurishlarda ham birga bo'lgan. 1394-yilda bilasiz, Umar Shayx Mirzo o'sha yerda o'ldiriladi. O'shanda Amir Temur Mordin qal'asini egallab qurshovga olib turgan bo'ladi.
agar bitta buyruq bersa nima bo'ladi? Mordin qal'asi aholisi qirib ketish kerak. Mana shu paytda qarang. Shu paytda Bibi xonimni Alloh bir marhamatimi, shu paytda demak Mirzo Ulug'bek tug'iladi, bilasiz. Va bu xabarni Bibi xonim zudlik bilan tezda Amir Temur yetkazadi. Mana shu tufayli Mordin qal'asiga omonlik beriladi. Qarang, bitta nabara ko'rganligi uchun Mordin qal'asi aholisi omonlik bo'ladi. Amir Temur o'zga mamlakatlar tuprog'iga kirib borib, jangu jadal bilan band bo'lgan chog'larida Bibi xonim Samarqand saltanatini boshqarar ekan. Mana shunday paytlarda Temur poytaxtida osoyishtalik, adolat va haqparvarlik barqaror bo'lar, malika yangi qurilishlar boshlab, shahar husn jamolini yana go'zal etuvchi hashamatli binolar, ilm va fan ahliga homiylik qilib madrasalar, din ravnaqi uchun masjidlar tiklar ekan. Oqila malika o'z panohidagi fuqarolarning dilida yashirin yotgan sir va asrorni bilmoq, odamlarning quvonch va alamidan voqif bo'lmoq maqsadida kechalari erkakcha libos kiyib shahar aylanar ekan. U avval bozor maydoniga borib, uyiga shoshilayotgan bozorchilar gap so'zini, keyin mozorga borib, o'sha kun kimlar yerga topshirilganini bilib olar, azador oilalarga saroy xazinasidan ul-bul narsa berdirib yuborar ekan. Miran-Shoh Mirzo otdan yiqilib, jarohatlanib, sal fikrlashi og'ib qolgan vaqtda Amir Temur hazratlariga nisbatan ham shakkoklik qilish darajasida bo'ladi-da. O'shanda nimani hokimlari o'sha Bag'dodda, Shomda hokimlardan o'zini fikriga qo'shiluvchi hokimlardan bir ikkitalar bilan tanishib, Amir Temur hazratlariga yozgan she'rlari ham bor, tanqidiy ma'noda. O'sha tanqidiy ma'nodagi she'rlarni Xonzoda begim olib kelib Amir Temur hazratlariga yetkazadilar. Ana o'shanda Bibi xonimni roli shundoq ko'rinadiki, Xonzoda begimga aytadilar-da, sen noto'g'ri ish qilyapsan. Chunki haqiqatan ham Miran-Shoh Mirzo nihoyatda yetuk shahzodalardan biri bo'ladi, bahodir shahzodalardan biri bo'ladi. Jangovorlikda ham, aqlda ham, farosatda ham mukammal bir shahzoda bo'ladi. U ayniqsa o'sha masalan Yevropalik hukmdorlar bilan yaxshi muloqotlar olib boradi. Siyosiy jihatdan ham yetuk bo'ladi, lekin o'sha otdan yiqilishi natijasida boshi jarohatlanib sal nima qilgan bo'lishi mumkin. O'shanda aytadilarki, sen xato qilyapsan, chunki sen hozir faqat Miran-Shoh Mirzoni emas, butun avlodingni nasaqqa qoldiryapsan. Sen bunday qilmasliging kerak. Men Miran-Shoh Mirzoni katta qilganim uchun, ulg'aytirganim uchun, bolamday mehr qo'yganim uchun emas, lekin kelajakda seni farzandlaring, seni o'sha avlodlaring bu nasohni ko'tarmasligi uchun sen bunday qilmasliging kerak deganda ham, lekin Xonzoda begim ham aqlli ayol, lekin o'sha jahl ustida shu narsani yetkazadi. Va nima Bibi xonimning yana bir fazilati shundaki, o'sha keyinchalik ham Miran-Shoh Mirzo bilan o'sha topishgan o'sha hokimlarni Amir Temur hazratlari jazolaydi-da, jazolab zindonga tashlagan vaqtlarida ham aytadilarki, nima yo'q, Miran-Shoh Mirzo uni atay qilgani yo'q. O'lim bilan dardga yo'q, tana yo'q deyiladi. Bu hozir dardmand bo'lib qolgan shahzodamiz. Tuzalib ketsa, albatta bu ishiga pushaymon bo'ladi. Va siz hozir agar bu hokimlarni deydi, o'sha 3 hokimni, bu hokimlarni siz deydi zindonband etsangiz bilasizmi deydi, 3 ta emas deydi, qancha dushmaningiz bo'ladi deydi. Ana o'shanday siyosiy jihatdan ham mukammal inson bo'ladi-da Bibi xonim. Bibi xonimning o'limi bilan bog'liq turli qarashlar bor. Ibn Arab shohning bergan ma'lumotiga ko'ra,
Halil Sulton Mirzoning xotini Shodmulk begim 1408-yilda Saroymulk xonimni zaharlab o'ldirgan. Uning jasadi o'zi qurdirgan madrasasi yonidagi maqbaraga tosh tobutga solinib, mo'miyolanib dafn qilingan. Afsona borki, unda Bibi xonimni o'ldirish uchun malikalardan biri deyiladi, uzumni ichiga ilon solib qo'ygan ekan. Ovqatlanish vaqtida savatda uzum kiritgan va o'sha uzumni yeyish jarayonida, yemoqchi bo'lib qo'l uzatganlarida ilon chaqib o'ldirgan degan bir afsonani ham eshitganmiz. Yo bo'lmasam o'sha uzumni ichiga qora qurt qo'ygan, o'sha qora qurt chaqib o'ldirgan degan afsonani ham eshitganmiz. Shodmulk oqa Amir Temuriylar, umuman Amir Temur va Temuriylarning uchun bir tuzuk qo'yilgan tuzoq edi. Tarixiy ma'lumotlar aytib turibdi. Nihoyatda go'zal ayol bo'lgan. Lekin undan foydalanishgan. Halil Sulton shoir tabiat, juda mard edi u, buyuk sarkarda edi u ham. Lekin shoir tabiat, yaxshi she'rlar yozgan, bir ko'ngli ochiq, haqiqiy jonimard yigitni boshini aylantirib, ularning ichiga kirib, mana shu Temuriylarning saltanatini og'ir zarba bergan. 5 yil juda katta zarba bergan. 5 yil va juda katta salbiy rol o'ynagan. Bibi xonim dafn etilgan maqbara dastlab uning onasi uchun qurilgan edi. Saltanat mojarolari, hayot tashvishlaridan charchagan malikaning ruhi ehtimolki to mahshar tongiga qadar tin olishni istagandir. Ammo Bibi xonimni hatto qabrida ham tinch qo'yishmagan. Uning qabri bir necha bor ochilgan, ruhi bezovta qilingan. Malikaning qabrini ilk bor 1871-yilda ochishgan. O'sha yillari Samarqandga safar qilgan rus tarixchisi Lapin Bibi xonim tobutining tosh qoppog'i ustida Qur'on oyatlari bilan bir qatorda Majnunning o'limidan so'ng 1000 yil o'tsa-da, uning kafanidan ishq dardi taraladi degan misralarni ko'rgani haqida yozib qoldirgan. Ikkinchi bor malikaning qabri 1926-yilda o'g'rilar tomonidan ochiladi. Ular tobutdagi taqinchoqlarni olmoqchi bo'lishgan. 1941-yil tobut 3-marotaba Amir Temur va uning oila a'zolari qabrlari ochilgan paytda malikaning bir jimjilog'i kesib olinganini ko'rishgan. Ehtimol o'sha o'g'rilar malikaning o'zigini olish uchun uning barmog'ini ham kesib ketishgandir. Shundan so'ng Bibi xonim tobuti bir necha yil Toshkentda Amaliy san'at muzeyida qarovsiz holatda yotgan. Marhumaning jasadini darhol o'z joyiga qaytarish o'sha davr ma'murlaridan hech birining xayoliga kelmagan. Shunda Samarqand tarix muzeyining o'sha paytdagi direktori Mamat Yusupov jasadni o'z makoniga qaytarishga qat'iy bel bog'laydi. Bu ish uchun qancha amaldorlarning eshigiga bosh uradi. Hech kim bu ishga amaliy yordam bermagach, Mamat Yusupov yo'l xarajatlari uchun egnidagi kostyumigacha sotib, tobutni Samarqandga, Bibi xonim maqbarasiga keltirib dafn ettiradi. Ya Rab, buni tali yer va osmon sotdi. Qorib qadrimni tuproqqa arzon sotdi. Yog'iydan qilgan erdim ehtiyotimni, xo'p dog'da qoldirib do'sti nodon sotdi. Buni bozor, ne xaridor, ne savdolik davroning do'nib tersga zamon sotdi. Nishon bo'ldim o'qig'a yot digarlardek sochimdan yoy etib dag'i kamon sotdi. Bag'rimni ochdim ko'klam deb chechak yanglig' to'kib yaproqlarimni kuz xazon sotdi. Ayo do'st kelmading, bo'ldim men senga zor, jilovim qo'ldan tushdi, vaqt imkon sotdi. Bo'g'zimda
gulladi sabr qarorim yo'q, Masihi Isoni kutmay bu jon sotdi. Tarix hech qachon bunday simalarni unutmaydi. Xalq hech qachon bunday simalarni o'z yodidan chiqarmaydi, xotirasini hamisha aziz tutadi. Xalqimiz orasiga kirsak, Bibi xonim haqida yana rivoyatlar kerak bo'lsa hali bu keyingi ming yilliklarda ham to'qilishi mumkin va yangi rivoyatlar to'qilishi mumkin, lekin aniq faktlar shuki, aniq manbalar shuki, bu Bibi xonim haqiqatdan ham o'sha 1370-yildan 1908-yilgacha Amir Temuriylar uchun juda katta xizmat qildi. Bu ayolni, bu malikani xotirasiga ta'zim qilamiz va uni yaxshilik bilan xotirlaymiz. Tengsiz go'zalligi, oqilaligi, donoligi va uddaburonligi bilan el orasida afsonalarga aylangan Bibi xonim shaxsi haqida tarixiy manbalarda ham yetarlicha ma'lumotlar bor. Bu esa uning turkiy malikalarning ulug' bir vakili sifatida davlatchiligimiz tarixida katta iz qoldirganidan darak beradi.